Mana shu faizli hovlimizni qaranglar, hamma yoqsa kerak. Bu hovlimiz 10 sutkadan iborat. 2 qavatli sparshnoy podvallari bor. Mana kalitka eshigidan kirasiz, katta darvozadan kirsangiz bo'ladi. Hamda mana oldida zelenoy zonalari qilingan. Mahallasi ham yaxshi joyda mana shu. Menga ham yoqdi, menimcha sizlarga ham yoqadi. Mana shu hovlimizni korobkasi bor, mana yonida korobka varianti. Naqd 10 sutik 7 xona 7 sanuzildan iborat mana. Pastik korobka holatidan ham chiqib ketyapti, chunki mana ko'rib turganingizdek alika bondlari qilingan, sokillari qilingan, romlari qilingan, oldida ham zelenoy zonalari bor. Assalomu alaykum, hurmatli Munhaus obunachilari. Bugungi obyektimiz Toshkent tumani Zangiotada joylashgan Izza mahallasini bilasizlar, prestijli Izza mahallasini ro'parasidagi Tokzor mahallada joylashgan. Mana eng chiroyli faizli hovlini tushgan buning yonlariga mana. Yaxshi joy, lokatsiya juda ham qulay, yaxshi. Kirishimiz mana shu kalitka eshik hamda mana shu katta darvoza bo'ladi. Mana sokillari granit marmorlardan qilingan. Oldiga ham bitta mashina qo'yib qo'ysanglar bo'ladi, chunki mana ko'chamizni ko'rib turibsizlar, kengini. Ana endi ichkari bilan tanishamiz. Umumiy hisobda 10 sotik. 10 sotik 7 xona. Mana kirganingizda bemalol 3 mashina turadi. Mana darvozadan kirib darvozani ko'rib turibsizlar. Kattagina 2 mashina yonidan bu yoqqacha 1 mashina qo'ysanglar bo'ladi. Atak sig'diraman desanglar 5 mashina sig'adi. Bu yerda mana zelenoy zona qilingan, bu yoqqa zelenoy zona podvalga hamda bu yoqdan hamda ichkaridan tushsanglar bo'ladi. Asosiy kirish eshigimiz mana shu. Mana hovlimiz 100% pishgan g'ishtdan hamda nimasi bo'ladi, sifatli xom ashyodan qurilgan 2016-yil shu holatga yetkazilgan. Mana orqasida kattagina 4 sotikli hovli bor mana. 4 sotikli agarot mana. Bu yog'i mana mahalla. Bu yoqdan ham eshik ochib, bitta o'g'ilchiga hovli qurib olsanglar ham bo'ladi. Endi tapga ko'ra mana hovlimiz mana tashqaridan ko'rinishlari. Tashqari tomondan mana hovlida tepada ham terrasa bor. Pastda ham mana ochiq terrasamiz bor. Bu yoqda mana letniy kuxnya, bu yoq mana ichki kuxnyamiz, ichkaridagi kuxnya. Kelinglar, mana sizlarga bitta agarotdan ko'rsatay uyimizni fasadini. Mana ko'rib turganingizdek, mana shu devorlar orqasida ham bitta mahalla bor. Darvoza otsanglar bo'ladi. Mana uyimizni fasadi, mana ko'rib turganingizdek, voy aytganimdek mana ikkita terrasa. Mana birinchi qavatdagi terrasa, ikkinchi qavatdagi terrasa, kuxnya. Narxini videoni oxirida aytib o'taman. Chunki videoni oxirgacha ko'rishingizni xohlardim. Juda ham baquvvat qilib qurilgan. Bu yerda hozir faqatgina shu malyarni ishlab qolgan. Yaxshi hovli sizlarga ilinamiz. Ana endi mana ichkari bilan tanishamiz. Kirganimizda bu yoqda mana chap qo'lda kattagina kengini zal. Bu yoqda mana birinchi qavat uchun umumiy sanuzel, to'pli pol qilingan, radiatorga joylab tashab ketilgan, mana radiatorga joylab tashalgan hamda to'pli pol. Elektritsitalari hammasi o'tgan, uje yo'q, mana birinchi qavatda bitta spalniya bor. Ichida o'zini mana garderobi hamda sanuzeliga ega. Mana birinchi qavatdagi spalniyamiz. Bu yerda mana kuxnya. Mana kuxnya. Bu yerda mana letniy kuxnya. Mana qozon uchiga joylab tashab ketilgan. On sotik 7 xona
Сплошной подвал. 7-ти санузел. Бинода 5-ти, подвалда 2-ти санузел бор. Мана подвалга бишеттан чуамиз. Мана шу бинони туриши подвал қилинган. Ҳозир подвалга ҳали свет уланмаганлиги учун дополнительный фотоларни мен ҳозир слайд-шоу қилиб ўтқизиб бераман, чунки қоронғи, ўзингизлар биласизлар. Подвалда сауна бор, турецкий хаммам бор, котельный, алоҳида хоналар, кладовкалар, ҳамма шароитлари қилинган. Ана энди 2-чи қаватга кўтариламиз. Мана 2-чи қаватга кўтарилганмиз, 2-чи қаватда 5-та хона бор. Мана бу ерда битта котта спальня. Bitta mana детский спальня. E'tibor qilinglar, детский спальня bo'lgani uchun romlarini teparoq qilib qilingan. Детский спальнигimiz. Bu yerda bitta yana kattalar spalnisi bor. Mana yotoqxonasi ichida o'zining sanuzeli bor. Xolasanglar garderob qo'ysanglar bo'ladi. Bu yerda mana bitta родительский спальня. Энди русча ўзбекча қўшиб гапираман. Чунки Тошкентда уй савдосида рус забони дўстларимизам кўп қўнғироқ қилишгани учун уларга русча муомила қиламиз. Ўша аралаштириб орамиз, узр, мин бор, узр сўраймиз. Мана гардероб ҳамда туалети бор. Мана бу ерда ҳам битта спальня бор. Буни ҳам ичида мана санузел бор. Hisobda 4-ta spalning ichida o'zini sanuzeli, 2-ta spalning ichida garderobi bilan. Mana bu 2-chi qavatdagi terrasa. Mana terrasani kattaligini qaranglar. Mana agarotimiz qanday? 4 sutuvli agarot. Mana mana shu hovli bilan bir xil qilingan, bir xil qilib qurilgan. Mana terrasa. Hovlimizni narxini aytib o'taman. Hovlimizning narxi 555 000 dollar. Bu startovi narx. Realni olaman degan klientga kelishtirib beriladi yana. Videoga like bosib, obuna bo'lmaganlar bizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Hamda hovli qidirib yurganlarga mana shunaqa hovlini o'zim olib, o'zimmi dedimdi, aboylarini qilaman deganlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat.